Assalomu alaykum. O'zbek va jahon sportida sodir bo'lgan eng muhim yangiliklar bilan tanishing. 23 dekabr kuni Saudiya Arabistoni poytaxti Ar-Riyod shahrida professional boks kechasi bo'lib o'tadi. Oqshomning asosiy jangi super og'ir vazn toifasida Anthony Joshua hamda Otto Wallin o'rtasida kechadi. Matchroom boxing kompaniyasi turnir tashkilotchisi hisoblanadi va u pullik DAZN platformasida translyatsiya qilinadi. Turnir to'liq kardi bilan tanishing. Anthony Joshua Otto Wallinga qarshi, Deontay Wilder Joseph Parkerga qarshi, Daniel Duba Gerald Millerga qarshi, Dmitry Bivol Lindon Arturga qarshi yarim og'ir vaznda WBA kamari uchun jang. Jay Opetaia Elios Zorroga qarshi birinchi og'ir vaznda IBF kamari uchun jang. 16 dekabr kuni shanba tongida AQShning Las Vegas shahrida Karate Combat 43 musobaqasi o'tkaziladi. Kecha olamsport.com sayti eng yengil vazn toifasida O'zbekistonlik UFC sobiq jangchisi Said Yoqub Qahramonov ham ushbu turnir doirasida jang qilish haqida xabar bergandi. Ma'lum bo'lishicha ham yurtimizga bu jangda braziliyalik Gabriel Pereira'dan Kunas raqiblik qiladi. Qayd etish joiz, Said Yoqub bu jangda kanadalik Robbi Lavoyening o'rniga zaxira jangchi sifatida ishtirok etadi. Karate qoidalari asosida o'tkaziladigan turnirning markaziy jangida 36 yoshli UFC sobiq jangchisi Anthony Pettis yana bir sobiq UFC vakili Benson Henderson bilan jang qiladi. Eslatib o'tamiz, hamyurtimiz so'nggi jangini 2023 yilning may oyida XMMA 6 turnirida braziliyalik Rafael Costaga qarshi o'tkazib, ilk raunddayoq g'alaba qozongandi. Qahramonov 2021-2022 yillarda UFC doirasida 3 ta jang o'tkazgan va ularning ikkitasida g'alaba qozongan. Yana bir jangda mag'lub bo'lgandi. O'rta vazn toifasi O'zbekistonlik UFC jangchisi Nursulton Ro'ziboyev ligadagi ikkinchi jangi uchun tayyorgarlikni boshladi. Hamyurtimizning o'zi avvalroq keyingi jangi 2024 yilning fevral yoki mart oyida bo'lishini aytgandi. Ma'lumotlarga qaraganda Ro'ziboyevga bu safar yana bir hamyurtimiz bilan jang qilib, g'alaba qozongan Gerald Mearshert yoki Cedric Dumas raqiblik qiladi. Eslatib o'tamiz, Nursulton Ro'ziboyev UFC'da hozircha bitta jang o'tkazgan. Braziliyalik Bruno Ferreira'ga qarshi kechgan jangda hamyurtimiz ilk raunddayoq raqibini nokautga uchratgandi. UFC jangchisi Benua Sendeni'nin aytishicha, aka-uka Nurmagomedov va Islam Maxachev tizimli ravishda taqiqlangan moddalar iste'mol qilishadi. Ularning ichi dopingga to'la. Bunda menda shubha yo'q. Ular doping qabul qilishda aqlli va buni qanday qilish kerakligini bilishadi. Maxachevni Meldoni bilan ushlab olishgan. Shu preparat sababli rossiyalik sportchilarni 2016 yilgi Olimpiya o'yinlaridan ham chetlatishgan. Muammo shundaki, UFC va AQShda dopingga munosabat boshqacha, deydi Sendeni. Super yengil vazn toifasida IBF kamari uchun sobiq da'vogar Shohjahon Ergashev Instagram sahifasiga yangi post joyladi. Ergashev o'z sahifasida ikki o'zbek bokschisi Abbosxon Yo'ldoshev hamda Beksod Isadullayev bilan birga ekani aks etgan suratni joylab, uni quyidagicha izohladi. Sizlar revansh jangini ko'rishni xohlarmidingiz? Shohjahon Promotions promotorlik kompaniyasi bu jangni tashkil qilish harakatida. Nima deb o'ylaysiz? Revansh jangida kim g'alaba qozonadi? Bekzod Isadullayev esa bunga javoban jangni intizorlik bilan kutayotganini yozgan. Ma'lumot o'rnida Abbosxon Yo'ldoshev hamda Bekzod Isadullayev o'rtasidagi ilk jang durang bilan yakunlangan. Eslatib o'tamiz, Shohjahon Ergashev 26 noyabr kuni IBF yo'nalish chempioni Sabri Elmatiyevga qarshi jang qilib, jarohat sabab muddatdan oldin mag'lub bo'lgandi. Bu Ergashevning 24 ta jangdan iborat faoliyatdagi ilk mag'lubiyat edi. 15 dekabr kuni Qozog'iston poytaxti Astana shahrida boks oqshomi tashkil etiladi. Ushbu boks kechasi doirasida hamyurtimiz Nodirjon Mirzahmedov mezbon bokschi, jahon chempioni Sanjar Tashkenbayga qarshi ringga ko'tariladi. Jang IBA qoidalari asosida tashkil etiladi. Ma'lumot uchun Sanjar Tashkenbay Toshkentda o'tkazilgan jahon chempionatida oltin medalni qo'lga kiritgan. U musobaqa doirasida boshqa bir hamyurtimiz Shodiyor Meliqo'ziyevni mag'lubiyatga uchratgandi. Jang oqshomi kardi bilan tanishing.
RCC Boxing Promotions bosh direktori German Titov liga doirasidagi katta jang ma'lumotlarini oshkor qildi. Unga ko'ra IBF reytingida 3-o'rinni egallab turgan Shavkatjon Rahimov reytingda o'zidan bir pog'ona pastda turgan meksikalik Eduardo Nunesga qarshi ringga chiqadigan bo'ldi. Yaqindagina Rahimov va Nunesning promotorlari kelishib olishdi. Jang fevral oyining o'rtalarida Tojikistonda bo'lib o'tadi, deydi Titov. Rahimov professional faoliyat davomida 19 ta jang o'tkazib, 17 marta g'alaba qozongan, 1 marta durang va 1 marta mag'lubiyat qayd etgan. Tojikistonlik so'nggi jangida Jo Kordinga qarshi ringga chiqib, hakamlar qarori evaziga zafar quchgandi. Super og'ir vazn toifasida sobiq jahon chempionlari Anthony Joshua va Deontay Wilder o'rtasidagi jang haqida ma'lumot berildi. ESPN ma'lum qilishicha, super jang kelasi yilning 9-mart kuni Ar-Riyodda bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, har ikki bokschi ham navbatdagi jangini kelasi haftada aynan Saudiyada o'tkazadi. Joshua Otto Wallingga qarshi jang qilsa, AQSh vakili Jozef Parkerga qarshi ringga ko'tariladi. Murodjon Ahmadaliyev kamarlarini qaytarib olish uchun ovga chiqmoqda. Birinchi yarim yengil vazn toifasi sobiq jahon chempioni Murodjon Ahmadaliyev hamda meksikalik Kevin Gonsales o'rtasida kechadigan jangga 2 kun qoldi. Ushbu da'vogarlar jangi 16-dekabr kuni AQShning Arizona shtatida joylashgan Desert Diamond Arenasida tashkil etiladigan boks oqshomi doirasida bo'lib o'tadi. Professional bokschimiz Xurshid Tojiboyev navbatdagi jangini 15-dekabr kuni, ya'ni bugun Fransiyaning Lyon shahrida o'tkazadi. Palais de Sports de Gerland Arenada o'tkaziluvchi boks oqshomida hamyurtimizga fransiyalik Kadur Miani raqiblik qiladi. Jang 8 raund etib belgilangan. Kadur prof ringda 6 ta jang o'tkazib, 4 g'alaba va 2 mag'lubiyat qayd etgan. Ma'lumot uchun Xurshid Tojiboyev shu yil Ispaniyaning Adama Sport Box promotorlik kompaniyasi bilan shartnoma imzolagandi. Havaskor boksda Osiyo chempioni, Olimpiya o'yinlari ishtirokchisi bo'lgan Tojiboyev prof ringda 6 ta jang o'tkazib, barchasida g'alaba qozongan. 3 ta jangini muddatdan avval yakunlagan. Hasanboy Do'smatov bo'lajak raqibi ispaniyalik Samuel Carmona bilan Dubaydagi IBA chempionlar oqshomida yuzma-yuz keldi. IBA kamar uchun kechadigan jang face to face marosimini ikki vaznda sobiq UFC chempioni Conor McGregor o'tkazdi. Carmona Hasanboy chempion bo'lgan Rio 2016 Olimpiadasining ishtirokchisi hisoblanadi. O'shanda Do'smatov 48 kg vaznda chempionlikka erishgan bo'lsa, Carmona chorak finalda kolumbiyalik Yubergen Martinezga yutqazib qo'ygandi. Désormais pensionnaire de nos boxes, comme cher à Salim Méchiche, à toute la famille Méchiche. Je vous remercie également pour sa confiance, sa fidélité, pour ce sport qu'ils ont fait perdurer à la fois à la Croix-Rousse longtemps, au Clojou, pour être précis, hein. Et maintenant à Bèze. Et ça reste de Lyon intramuros, hein, que les choses soient bien claires. Alors, notre Parisien, il est à 61. 59, 500. Le Parisien a fait le travail. Il reçoit et mérite vos applaudissements, mesdames et messieurs. Il est là, Kurshid. Attention, là, on a maintenant, pour les amateurs de boxe sur Lyon, et bien, un nouveau. Ah, superbe! Le 3, redonne-moi. 59-600. Allez, plus fort tout de même, les Lyonnais. Bon, allez! Eh oui! Là aussi, on a un client, attention, hein. Il le sait, Kadour, il le sait. Que demain, il va tirer face à un redoutable boxeur ouzbek, intraitable. Chaque fois qu'il monte sur le ring, ça fait bingo pour lui depuis son passage chez les professionnels. Pour remonter les épaules pour cette photo, les regards se croisent.
Fatma Thiev, dans le croisement de ses regards, il y a une densité. Allez, on peut encore les applaudir très très fort, mesdames et messieurs. Combat extraordinaire qui nous attend demain avec Khurshid Ouzbek. On était habitué pendant de nombreuses années à voir le taureau d'Erevan. Eh bien, c'est fini. C'est du passé maintenant. Maintenant, c'est Khurshid Ouzbek qui va être un de nos protégés. Et vous faites confiance pour être là demain et donner le meilleur de vos encouragements pour ce combat qui s'annonce, à mon avis, très très électrique.